Серьёзно, o'ziga 3 yilgacha garantiya beradigan, eng asosiysi, birinchi qo'l ishlab chiqaradigan joyda turibmiz, do'stlar. Bu rotatsiya stollar bo'ladi. Mana bunisini tepasiga chiqadigan bo'lsalar ham 300 kilogacha вес ni bemalol ko'tarib turadigandan bo'ladi. Aytib o'tganimdek, bular обычный hisoblanadi. To'rttalisi 1 900 000 so'mdan boshlanadigan bo'lsa, bu aytilgan narxlar ichida bunaqasi bo'lmagan, do'stlar. Vodiy, Toshkent, Samarqand bo'lib, uyingizni eshigini tagigacha доставка lar mutlaqo bepul bo'ladi. Mix patonimiz bor, ya'ni zebrali. Bular hammasida колонный aynaklar bo'ladi. Shunday tashlab qo'yadigan bo'lsangiz, smendaxon hisoblanadi. Xo'p, bularda mana shunaqa donalilar keladigan bo'lsa, o'tiradiganlar o'zlarini 320 000 so'mdan boshlab ag'i yo'qolib ketaveradi. Endi manga bunaqangi to'yga, tirikchilik uchun deydigan bo'lsa ham, bunaqangi temirli stollarimiz bor, do'stlar. Bular faqatgina доставка si rotatsiya stollardagi shunaqa bepul bo'ladigan bo'lsa, bularni kelishgan holatda 750 000 so'mdan boshlab ag'i yo'qolib ketaveradi. Joziba fasonimiz bor, narxi 1 200 000 so'mdan bo'ladi. Undan tashqarida, do'stlar, hali bunaqasi bo'lmagan kobra fasonimiz bor, juda chiroyli holatda ekan. Narxiga keladigan bo'lsa, to'rttalisi 2,5 million so'mdan boshlab ag'i yo'qolib ketaveradi. Bitta o'tiradigan bo'lsangiz, maza qilib kayf ko'rasiz, o'zingizni xuddi shohlardek his qilasiz. Kimga shunaqa shahzodaga o'xshab turib o'tirmoqchi bo'lsalar ham, pastdagi nomerga aloqaga chiqaverasizlar.